konstitutsiyaviy islohotlar jarayonida yoshlar ham faol ishtirok etishmoqda toshkent davlat yuridik universitetida konstitutsiyaviy islohotlar yosh huquqshunoslar nigohida deb nomlangan anjuman bo'lib o'tdi tadbirda konstitutsiyani isloh qilish zaruratini yuzaga keltirgan omillar unga qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritilishining ahamiyati afzalliklar haqida so'z bordi bosh qomunsimizga kiritiladigan barcha o'zgarishlar zamirida inson qadri uchun g'oyasi mujassam ekanligi qayd etildi shu bois mamlakat taqdiriga befarq bo'lmagan barcha yoshlar konstitutsiyani takomillashtirishda faol qatnashishi kerakligiga alohida to'xtalib kelib tushayotgan takliflarning yetmish foizini aynan yoshlardan ekanligi e'tirof etildi shundan so'ng bepul yuridik yordam mehnat sharoitlarda onalikni muhofaza qilish bepul tibbiy xizmatlarni davlat tibbiy sug'urtasi doirasida ko'rsatishga nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlarini konstitutsiyada mustahkamlash oid takliflar muhokama qilindi anjuman davomida ishtirokchilar tomonidan bosh qonmusimizni takomillashtirishga oid takliflar bildirildi biz o'sha shaxsga doir ma'lumotlarni himoya qilinishni konstitutsiya darajasiga ko'tarilishni taklif qilmoqdamiz taklifimiz shundan iboratki konstitutsiyani yigirma yettinchi moddasiga shaxsning hayot daxlizligi tushunchasini kiritish va uni konstitutsiyaviy darajada yanada mustahkamlash masalasiga qaratilgan jumladan shaxsiy va oilaviy sirlarni himoya qilinishi shaxsga doir ma'lumotlarni oshkor qilinmasligi undan bemaqsad foydalanmasligi haqidagi o'sha takliflarimiz o'z ichiga olgan rivojlangan davlatlarning konstitutsiyalarini o'rganganimizda shaxsiy hayot daxlsizligini o'sha ta'minlash konstitutsiya darajasida belgilangan ikkinchi taklifim germaniya konstitutsy konstitutsiyasi doirasida o'rganilgan bo'lib bu ya'ni xususiy maktablarga ham konstitutsiyaviy kafolat darajasida erkinlik berishni aytib o'tmoqchiman muloqot so'ngida professor o'qituvchilar tomonidan muhokama doirasidagi takliflar umumlashtirilib konstitutsiyaviy komissiyaga yuborishga kelishib olindi